Biznes uchun zo'r takliflardan biri газоблок, пеноблок ishlab chiqarish bizneslari. Mana shunaqa газоблок ishlab chiqarib, bunaqa пеноблок lar ishlab chiqarib, нормальный daromad qilsa bo'lyapti hozirgi kunda. Mana bu yerda газоблок uskunalari 1,5 ming dollardan boshlab 30-40 ming dollargacha hamma variantlardan bor. Hattoki manaqa mini газоблок apparatlari, мешалка lar ham har xil turlari, avtomat relsali, shuni relslarga o'rnatib, hamma turdan qilib beramiz. Газоблок hozirgi kunda juda serdaromad, xom ashyolari ham muammo emas, hamma yoqda bor narsalardan tayyorlanadi. O'zbekiston bo'ylab газоблок uskunalarini olib borib, qo'yishlar o'rgatib, ishga tushirib beramiz. Bu yerda пеноблок uskunalari, mana пеноблок uskunalarimizni xonalari bo'lish uchun перегородка lar, mana ba'da legolik yaqinroq turbalik diskimi, bunaqa yevro komplekt, bir komplekt tanishtiradigan bo'lsam, yevro komplekt, mana bunaqa пеногенератор, uchta yevro qolib, раствор bochka, лоток, tumba, пена lari, kompressor, mikser, ichida pulyator, shlankalarigacha hamma yo'g'i bor. Mana har xil assortimentlarimizdan belidek qator, bir qatorlik bunaqa пеногенератор lar o'zi. Bir kishi ishlayman desa, bunaqa o'ltiradigan bochkalar, zinali variantlarini ham qilib beramiz. Kimga shunaqa uskunalar kerak bo'lsa, отдельно отдельно ham sotilaveradi, заказ qilaverasizlar, ekrandagi raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Kanalimizga a'zo bo'lib, layk bosishni unutmang.